Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, suyimisizlar? Shuhratjon, salomatmisiz? Endi sizdan iltimos, endi shu siz nima bo'lsa ham prezidentimizga yaqinroqsiz, hurmatli Shavkat Mirziyoyevga ayting iltimos. O'zidan ham iltimos qilaman, shu jinday qo'llab-quvvatlasa. Batta MCSni bolalari qiynalib ketyapti-da, suv baland. Mana suvni qaranglar. Mana suv balandda. MCSni bolalari qiynalyapti-da, shunga bir yordamlaring kerak-da, iltimos. Endi batta ichki ishlar ham yordam beryapti, quruqlug'da oqtaryapti. Boshqa qilyapti, iltimos, shu bolamni topishga yordam beringlar, iltimos. İltimos, o'rtoq prezident. İltimos. Ya avvalo xudo. Jesu ko'p shu MCSni bolalari. Rahmat o'shalarga. Endi baribir suv ko'p, tayida oqim baland. Eplay bo'lmayapti-da, oqqizib ketyapti bolalarni, bechora bolalarni. Shunga ozgina sal pasaytirsa yaxshi bo'larmidi? İltimos hammalaringdan. Oldindan rahmat. Hammaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Shuhrat Musayev do'stlar. Bugungi videoyimizda Abdug'ani akaning iltimoslariga ko'ra bo'lyapti. Avvalambor Xudo kuch-quvvat bersin. Shuncha kundan beri qidirishyapti. Hali Lazbeydan, Ablazbeydan dari yo'q. Shu uchun orada ko'rganlar, birganlar bo'lsa etsin, boshqa qilsin deb videolar ham chiqarildi. Boshqa qilindi. Xullas, hamma Ablazizga topilishiga umidvor. Shu o'rinda o'zini otasi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga va undan tashqari Farg'ona viloyat hokimi Xayrulla Bozorovga murojaat qildilar. Shu o'rinda men ham qo'shimcha qilib aytmoqchiman, haqiqatan ham bu yerda endi prezidentimizga gapirish hojat yo'q. Prezidentimiz boshqa ishlari bor. Xayrulla Bozorovga men ham iltimos qilgan bo'lardim. Xayrulla aka, avvalambor sizni hurmat qilamiz. Siz yaxshi hokimlardan bittasisiz. Shunaqa deb bilaman men endi. U kimdir uchun paxta deydi, boshqa deydi. Bu paxta qo'yish emas sizga. Biror marta paxta ham qo'ymaganman, lekin sizdan iltimos qilib qolgan bo'lardim. Shu Abdug'ani akani ishlariga yordam berib, o'sha suvni ozgina bo'lsa ham tushirib turishdi, chunki bir xil joylarda suv 4 metrgacha chuqurlikda bo'lgani uchun qidirish juda ham qiyin bo'yapti bolani. Shu sababdan suvni to'xtatib turishi yoki ilojisi bo'lmasa, hatto teng yarim baravariga kamaytirishi ilojisini qildirib bersangiz juda ham ajoyib ish bo'lardi. Sababi baribir o'zingizlardan qolar gap yo'q. Har bir ota-ona farzandim, farzandim va yana bir bor farzandim degan dardda bir umr o'tadi. Hech kim farzand dog'ini ko'rmasin. Avvalambor Abdug'ani akani farzandlari tezroq topilib, bu mashmashalar ham tugashini tarafdoramiz. Ijtimoiy tarmoqda chiqayotgan videolarga va hokazolarga ham aytadigan gapim bor. Bir xil blogerlar ham chiqib, o'zi O'zbekistonga aloqasi bo'lmasa ham, voy chet elda turibman, mana shu temani ovola faqat chaynab o'tirishdi, boshqa qilish. Qo'y, baraka topkurlar. Men o'zimdan kelib chiqib chiqayotganim yo'q videoni. Mana o'zlarining murojaatini ko'rdinglar-ku. Bu yerda menga hech qanaqa pretenziya bo'lmasin. Bu bir. Ikkinchidan, bitta temaga 50 xil fikrni bildirish shart emas. Bu yerda bola bo'lgan, bola o'zini cho'ktirdi degan narsa bor, lekin kimdir cho'kmadi degan narsa bor. Shuning uchun bu yerda hozir u yoqdan ham bu yoqdan ham qidiruv ishlari ketyapti. Iltimos, bu narsalarni to'xtatinglar. Bosh og'rig'ini to'xtatinglar. Keragi yo'q har kuni badang-badang qilib bitta temani olib chiqib, boshqalarni ayblab, hayb qilyapti, boshqa qilyapti deyishi ham, har xil polvonlarni gap-so'zini olib chiqishi ham, umuman tushda ko'rganlarni ham aytishi ham keragi yo'q. Alloh biladi, Allohdan boshqa hech qaysi bandasi bu narsani bilmaydi. Shu uchun Allohga qo'yib beramiz, Allohning o'zi xudo xolasa Lazbeyni balki tirigini, balki o'ligini topib beradi, ya'ni chiqarib beradi inshaalloh vaqti bilan. Shu uchun bu yerda asosiy maqsad hozir ularni qidiruvni yengillashtirish. O'sha yerdagi ichki ishlar xodimlariga ham, MCSdagilarga ham, o'sha xolis yordam berayotgan insonlarga ham hammasiga kattakon rahmat. Boringlarga shukr.
Şuna payette taşap koymayı yordan beri ostala Allah sıladan razı olsun. Ve sılanı şu işlerini yengilleştiriş maksadı da bize manavaş müracaat kıp çıkış ki mecbur bu olmazı. Hayırlı bazar ki yani hürmetli iltimas bugün bulardık. Şu suyu kemaytara şöyle tohtatıp duruş meselesini yine hürmetli korup çıkıp bir yordan bir şeydi. Sebabı uziz bilip durupsuz ne demek yani. Ota to topmaguncha baribir tinchimaydi de. Endi bir inson, u kanal kanal deymizu, u inson da. Inson hayoti 10 ta kanaldan muhimroq manimcha. Bu ham o'zimizni kim bo'lsa yosh, hali kelajagi endi o'ng gulidan bir guli ochilmagan bir g'uncha deydi-yu. Endi kelajakka qadam qo'yaman degan yoshlardan biri. Shu uchun ko'magingizni kutamiz bu masalada. Yana bir marta ko'rsatib o'taman. Lazbeyni ko'rganlar, ya'ni Abdulazizni ko'rganlar bo'lsa, bilganlar bo'lsa, bizga kommentariyaga yozib qo'ysanglar, undan ham yaxshi bo'lardi. Haqiqatdan ham suratini ko'rib turibsizlar o'zinglar. Ota-onaga ham yaxshiroq bo'ladi. Ular ham bu mashmashalardan qutuladi. Ko'rgan bilganlar faqat aniq ko'rgan bo'lsanglar, ko'rdim deydilar. Kimlarnidir gapini olib, polvonlarni gapini olib, boshqasini olib gapirish keragi yo'q umuman. Polvonlarga emas bu narsani qilish. Men lichni qarshiman u narsaga. Xudo qaytargan, Alloh harom qilgan, u qaytargan u narsadan, o'sha narsadan odamlar olib, hozir olib chiqib, videolar qilib, boshqa qilib yotibdi. Uyat-ey. Uyalinglar. Vashe bunaqa narsani keragi yo'q. Qo'yinglar. Просто так unda video qilmay qo'yaveringlar. Bu murojaati bo'lsa, yo menga, yo bu kunga yetishadi o'sha yerda turib, biz o'sha murojaatni qilib beraveramiz. Qanaqadir ertaklarni to'qib chiqarib, anaqa ekan, manaqa ekan deyish keragi yo'q umuman. Bo'lmag'ur narsalar bilan internetni rasvosini ham chiqarib yubordinglar ko'pchiligingiz, to'g'risida. Sal o'ylanib ish qilinglar. Faqat gap promouter, gap pulda emas. Promouter bugun bor, ertaga yo'q narsa. Million podpischigi bo'lib 10 mingta promouter bo'lmayotganlar bor, 100 mingta podpischigi bo'lib million promouter bo'layotganlar bor. YouTube'da faqat hype temaga yopishaverib, kimlarnidir qora ko'rsatib boshqa qilishi keragi yo'q. Bor yo'g'i bilgan narsanglar bo'lsa, bildim mana mana shunaqa deb chiqaringlar. Bitta kanalni videosini olib 10 ta kanalga chiqarmasdan. Bu nima degan gap bu? Sarlavhasi o'zgaradi, surati o'zgaradi, 50 ta kanaldan bitta narsa chiqadi. Oldiga bormayapmizmi? Bormayotganimizga yarasha xalaqdan bermaydi u. Agar men borganimda men o'sha yerdan video qilardim. Men bormadim, o'sha yerdan video qilmayapman. Menga o'zlari Afg'on ekan, o'zlari murojaat qilganlari uchun men o'sha murojaatlarni chiqarib, qo'shimcha qilib aytaman. Bor yo'g'i shu. Xullas, o'rtoqlar, hammangizga kattakon rahmat. Ishingizga rivoj, uyingizga baraka tilayman. Alloh hamisha sizlarni qo'llasin. Xudo xolisa yaxshilik bo'lsin faqat. Biz boshqa nima deymiz? Sizlar bor, sizlar sizlarni borligiga shukr. Qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'lasizlar. Alo, assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Suyumisizlar? Shuhratjon, salomatmisiz? Endi sizdan iltimos, endi shu. Siz nima bo'lsa ham prezidentimizga yaqinroqsiz. Hurmatli Shavkat Mirziyoyevga ayting iltimos. O'zidan ham iltimos qilaman, shu jinday qo'llab quvvatlasa. Batta MCSni bolalari qiynalib ketyapti-da, suv baland. Mana suvni qaranglar. Mana suv baland-da. MCSni bolalari qiynalyapti-da, shunga bir yordamlaring kerak-da, iltimos. Endi batta ichki ishlar ham yordam beryapti, quruqlug'da oqtaryapti. Boshqa qilyapti, iltimos, shu bolamni topishga yordam beringlar, iltimos. İltimos, ortak prezident. İltimos. Ya avvalo xudo. Suv ko'p, shu MCSni bolalari rahmat o'shalarga. Endi baribir suv ko'p, tayida oqim baland. Eplay bo'lmayapti-da, oqqizib ketyapti bolalarni, bechora bolalarni. Shunga ozgina sal pasaytirishsa yaxshi bo'larmidi. İltimos hammalaringdan. Oldindan rahmat.